I, Siroj akam mashinalarimi? Nima qilyaptilar bu yerda? I, yo'la-ku. Haydab ko'rsammikan bitta? Bilmasalar kerak. Xo'p, mayli. Nima qilyapti bu yerda u? Hozir telefon qilaman. Oy! Nima qilib qo'ydim? Siroj aka? Hazillashmang, Siroj aka. Men endi yoshimrim xazon bo'ladi, qamalib ketaman. Yordam beringlar, nima qilish kerak? Sun'iy nafas berish kerak, sun'iy nafas, sun'iy nafas. Sun'iy nafas? A? Sun'iy nafas? Hazillashmang. Yey. Ketdim. Aldoqchi. Hazillash.